Assalomu alaykum. YouTube ixlosmandlari, YouTube'da kun kechiradiganlar. Mana Biz ikkinchi bo'limda juda ham yuqori kayfiyat bilan boshladik. Propiskasi YouTube'dagilar deb o'ylayapsiz. Propiskasi YouTube'dagilar, YouTube orqali pul ishlaydiganlar dedi. Bizani boyitadiganlar, Manchester City bilan Bizni negativchilar deb qo'yadi-yu. negativchilarimiz bizni molga chiqarganlar. Hozir ikkinchi bo'limni boshlab oldik biz yuqori kayfiyatda. Yarim birinchi bo'lim tugagandan keyin tanaffusda biz ozgina o'yin va qiziqarli faktlar bilan o'zimiz gaplashdik va kayfiyatimizni ancha ko'tarib oldik. Va shu kayfiyatni biz o'yinga ham jo'natamiz deb umid qilamiz. Chunki birinchi daqiqada birinchi bo'limda ko'rdilaringiz qanaqa o'yin bo'lganini. Juda ham zerikarli o'yin bo'ldi. O'shanda boshida Arsenal 4 ta darvozaga to'pni yo'lladi. O'shandan 3 tasi to'g'ri keldi va Cityda bitta ham to'g'ri qanaqa golga tortadigan vaziyat bo'lgani yo'q. Endi zerikarli bo'lishiga sabablardan bittasi deb o'ylayman. Ikkalasi ham ehtiyotkor o'yin tarafdori. Birinchidan prinsipial raqibligi bor. Guardiola Artetaga yutqizishni xohlamaydi. Arteta ham Guardiolaga yutqizaverib charchagan. To'g'ri. O'shaning uchun qanaqadir ehtiyot bo'lib o'ynayapti-da. Agar boshqa jamoa bo'lganda birontasining o'rnida qanaqadir risklar ko'proq bo'lgan bo'lardi deb o'ylayapman. Hozir ikkalasi ham risk olmayapti, lekin shu bitta gol o'yinni o'zgartirib yuborishi mumkin. Endi unaqa deysiz-ku, ikkalasi ham risk olmayapti debsiz. Endi risk oladigan o'yin ham emasmi deb o'ylayman-da. Nimaga? Level. Kubok o'yini-ku. qarada, Kubok o'yini baribir. Final kubok berishi mumkin. Guardiolani bu sezonda bitta kubogi bo'lishi mumkin. Shunaqa. Lekin yana Guardiolani misol uchun reportyorlar deymizmi, kim deymiz, ko'p provokatsion savollar beraverib, o'sha uni ham joniga tegishdi-da, menimcha shu kubokni olib, ularni ham chakagini o'chirib qo'ymoqchi-da yana ozginaga. Jim o'tiringlar deb. Bu kubokni yutmasligi Guardiolani hurmatiga bir qanaqadir yomon ta'sir ko'rsatadi deb o'ylamayman, chunki baribir Premier Ligani kerak bo'lsa o'zgartirib yubordi, kelib tarixdagi eng yaxshi trenerlardan. Shuning uchun bir qanaqadir Carabao Cup'ni yutqizib qo'yishi Guardiolani reputatsiyasini buzib qo'yadi deb o'ylamayman baribir. Jurnalistlar uchun bitta mavzu topiladi shu. Endi jurnalistlar sotish kerak-ku o'zini anaqasini, kontentini, o'shaning uchun. Charchaganda baribir Guardiola ham o'sha bilinyapti-da, o'sha berayotgan intervyulardan. Fizik kuchayishni boshladi. Haaland bir amallab 4 ta o'yinchining orasidan nimadir qilib bo'lsa ham to'pni olib zarba yo'llashga harakat qildi va baribir to'sib qoldi himoyachilar. Men o'ylayman, Guardiola Klopp qilgan ish qilish kerak deb o'ylayman. U ham futboldan ozgina chekinish kerak. Mikrofonni olib sezonning oxirida Arne Slot Yomon o'tkazib ketdi-ya. Uni hozir men bo'pti. Xuddi o'sha anaqasini Atrivik videosini kesib olganda tepasiga bu yil kim haydaladi deganda Arne Slot Lekin o'zi Guardiola Chempionlar Ligasini olib bitta chiqib ketganida ancha legenda bo'lib qolardi-da Cityda. Endi yutdi-ku, treble qildi-ku. To'g'ri, o'shandan keyin chiqib ketish kerak edi-da. Treble qilgan jamoalar juda kam-ku istoriyada. Mana Barsa qilgan. O'shani ham Barsani ham Guardiola bilan qilgan. Birinchisida. Enrique bilan qilgan. Ikkinchisini Mourinho Inter bilan treble qilgan. Yana qayerda qilgan edi? Yo'q, boshqa joyda qila olmagan. Realda ola olmagan. Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson treble qilmagan adashmasam. Yo'q. Qilgan. 2008-yil o'ynaganda treble qilmagan. 2008-yilni gapiryapmizmi biz? Siz qaysi 99 aytdingizmi? O'zi umuman aytmayman. Alex Ferguson. Voy, Doku hozir darvozabon bilan birga bir chiqib ketdi. Kepaga sariqmi, qizilmi? Sariq. Qizil ber debdi. Haaland qizilga tortadigan joy edi. Vaziyat emas-ku, o'yinchi bor edi-ku orqasida. O'yinchi emas, darvoza bo'sh edi. Yo'q, mana qara. Ben White bor-ku orqasida. Mana yo'q-da o'sha, mana tepsa bo'ladi. Yo'q, siz darvozaga qarang-da, hech kim yo'q. Bo'ldi, foydasi yo'q, chunki var yo'q.
Ushamadi-ku normal. Ay. Endi ushadi, endi ushadi. Quchoqlab oldi. Quchoqlab olishga ham Kepa lekin yetib borib. sochini chiroyli qilgalab chiqibdi lekin. Zo'r. Farq ochyapti-ku yo'llarda. Bu o'zi qayerlik edi? O'zgarib qoptimi? Ispaniyamidi? O'zgarib qoptimi kepa? Sal ulg'ayibdi. Bo'lishi mumkin. Endi yosh Yo'q, lekin kichkina endi emas. qizilga tortadigan vaziyat edi, rostdan ham. Endi o'yinni buzib qo'yardi. Mana hozir Ha, Guardiola ham Guardiola. yon hakam bilan tortishyapti, nima bo'lyapti bu yoqda deb. O'tgan safar Silvaga beruvdilar deyapti. Futbol tarixida Oxirgisi treble Enrikeda. qilgan anaqalari ochdimda hozir. Trenerlar ro'yxati. Murabbiylar. Gus Hiddink bor ekan, Sir Alex Ferguson bor ekan, Pep Guardiola bor ekan, Jose Mourinho bor ekan, Anaqa ham bor. Jupp Heynckes bor ekan, Bavariya bilan, Oxirgisi Luis Luis Enrique va Enrique. Hansi Flick ekan. Qani aytmoqchi edim. Luis Enriquega 2 ta qilgan. Barselonada qilgan. Keyin yaqinda Inoda qildi, Manimcha PSJda ikkita qildi. har xil komandada qilganlar Luis Enrique bo'lsa kerak, adashmasam. PSJda ham qildida, to'g'rimi oxirgisida? Ha. Sizda qildi, Guardiola Cityda ham, Barsada ham qilgan. Ha. Doku tepdimi kim? Ha, Semenyo. Semenyo tepdi. Guardiola juda ham chiroyli Guardiola, kadr ha. chiqdi hozir bu yerda. Hafsalani pir bo'lishi agar odam bo'lganida deydi-ku. Ana bor-ku, bitta men bor-ku, hintmi kimdir turadi, unaqa qilib, qo'lini unaqa qilib xuddi o'shanda bo'ldi-da. Mana, Kim ekan bular? Cityning muxlislari. Juda ham xafa. Apple Watch'iga qarab qo'yapti, yuragini urishni ko'ryapti menimcha. Endi bu boyagi aytganingizdek bu kubokda leveli pastroq desa, lekin fanatlarga umuman farqi yo'q. Kubokmi, boshqami, bular Arsenalga qarshi o'ynayapti, yutish kerak. Ha. Yo, endi juda ham qattiq baribirchi siqilyapti. Azart bor-da endi orada. unaqa deb masalan kubok uroveni yaxshi emas demayapman-u. Lekin yutish har doim yaxshi tuyg'u-da. Masalan, chempion bo'ldi, kubok oldi. Tiem bo'li ikkalasi bir-biri bilan baribir oxirgi yillarda qanaqadir derbiga aylandi. Undan ham O'shaning uchun voy, yutishga harakat qiladi baribir. undan ham tashqari Husanov tarixga kiradi-da. Agar birinchi Angliyada kubok olgan o'zbek o'yinchisi degan maqomga ega bo'ladi. To'g'ri, individual agar muxlislik qilayotgan bo'lganlar bo'lsa, Husanov kubok olishi uchun yaxshi imkoniyat. Imkoniyatda yana qachon bo'ladi bunaqa o'zbek o'yinchisi finalda o'ynashi, menimcha yaqin 10 yilda bo'lmasa kerak yo'q. Endi Cityni keyingi yillarda qanaqa nima deydi, tempda ketishiga ham bog'liqda. Husanov yaqin bir 5 yillikda Manchester Cityni asosiy o'yinchilaridan bittasi bo'lib qoladi deb o'ylayman, agar Xudo xolisa shu formani ushlab tursa. Haaland hozir voy. Zo'r ushlab qoldi lekin Ben White. Manchester City ozgina O'rayli. boshladi aktivroq o'ynashni. Doku Doku tipirlashni boshladi. hech kim yo'q. Agar xabaringiz bo'lsa, yaqinda shu terma jamoalar ham chiqishadi. Tanaffusga ular ham o'yinlar o'tkazishadi. Uje ko'p komandalar uje yig'in boshlashgan, uje yig'inga chaqirilgan o'yinchilarni ham ro'yxati chiqqan. Misol uchun mana Tuxilda kechagina ko'ruvdim press konferensiyasini. O'sha Citydan ikkita o'yinchi chaqirgan ekan. Bittasi Geyhi bo'lsa, ikkinchisi O'Rayli ekan. Fodinni chaqirmabdimi? Fodinni yo'q, bu safargi yig'inga yo'q. Fodin yo'q. O'zi mana shu martdagi yig'indagi ro'yxat katta ehtimol jahon chempionatining Asosiy sostav. oxirgi sostavi deb gapirishdi. Chunki Tuxelning sostavida Trent Alexander tushib qoldi. Oh, Silva. Voy, yomon aldab tashladi. Silvani endi Voy. Silvani Chempionlar Ligasidagi alami bor. Biz voy debmiz, lekin o'yin ham rosa voy bo'lyapti. Zo'r bo'lyapti. Husanov. Rodri ekan. Rodri. Yana bitta narsada cho'zib yuboradi City, kerak paytda tepmaysanmi? 3 marta, 4 marta aylanib o'tdi-da Silva ham. Endi borib Valatarni ham aldab o'tish kerak-da, bular bor-ku, tepa qolsa bo'ladi-ku. Hozir City ozgina qo'shdi baribir. Cityning muxlislari ko'pmi? Cho'ta Cityning Hozir- muxlislari o'zi shu kubokdan boshqa umidi yo'qligini sezdi o'xshaydi Wembleyda. Shunaqa.
Yo, ketmadi endi. Qo'ysalaring-chi. Mana bu hozir boya aytib o'tdingiz-ku, Carabao ichimlik kompaniyasi deb. Ha. O, burchakda qarasangiz turibdi ichimligi. Ha, turibdi. Reklama qilib qo'ygan. Shu uzoqdan tepishmayapti-da. Kusanov deb Ha, qara. shu bitta Husanov narsaga- topib teptirish kerak. Bitta narsaga Yaxshilab. xursand Udari bor. bo'lyapman hozir. Arsenal umuman dovdiramayapti. Ya'ni qancha hujum qilsang qil degandek turibdi-da. Devor Vaziyatni kutyapti. Chunki biladi bir-birini o'yinchilar. devor bo'lib turibdi-da. Himoyasi вообще zo'r. Hozir bitta o'tkazib qo'yadi-yu. O'z bir-birini biladi. Menimcha mana Ispaniyada El Clasico Real bilan Barselona bo'lsa, oxirgi yillarda The Clasico City bilan Arsenal bo'lsa kerak. Ya, unaqa demagan bo'lardim. Liverpool bilan, Klopp Liverpool Endi bilan u eski El Clasico. Men hozirgi kunda deyapman. oxirgi 2 yildagi. Oxirgi 2 Bo'lishi yildagi mumkin. o'sha Angliyani Unaqa o'zidagi. desangiz oxirgi 2 yilda City yomonlashdi-da. yomonlashdi, lekin baribir bir-biriga qarshi o'ynasa baribir yaxshi o'yin bo'lyapti-da. Endi bu kubokda hozir sarzarkarli o'yin bo'lyapti, lekin chempionatda lekin bir-biriga yaxshigina qarama-qarshilik ko'rsatgan. Da, to'g'ri. Kepa kimnidir qidiryapti hozir. Bu O'yinchi. ichimligidan tashqari boshqa narsalari ham bor o'xshaydi uni. Orqadagi darvozani yonida qarang-da, ikkita Yo'q, bu- spreyga o'xshagan narsalar turibdi reklamasi. Chap qanotda yo'q, ana emblem emas ekan. Yo, mana bundayda qarang. Oy! Voy, cherki. Sal qolishiga sal Sal qoldi qolishiga sherki sal lekin. qoldi. Chiroyli gol Arsenal bo'ladi. o'tirib oldi. Husanovmi? Yo'q. Yo'q. Nunes. Nunis ekan. O'xshab ketadi bir-biriga uzoqdan. Bu hammasi bo'y baland. Endi Mana balki biz faqat tuzilishi. Husanov qidirayotganimiz uchun biz shunaqa Husanovga urg'u beryapmiz hozir pastdan. Yo'q, hozir Nunes Husanovga o'xshab o'ynayapti ko'pincha ko'rsangiz, tashlab o'ynayapti. Podkatlari yaxshi ishlatyapti. Demeyno. Endi Husanov aytdi-da Nunesga, endi sani kuning keldi, men sariq oldim degan bo'lsa, O'zlari ham tushundi, что Husanov уже podkast tashlay olmasligini. Husanov o'rnini boshqa. Husanov endi faqat tezligiga qaratyapti. Trafford xato qilma. Husanovga bermaydi. Chiroyli chiqib ketishdi-ku. Haaland tezligi zo'r deb, vay. Bildirib qo'ydi-da. Hamma bildi o'sha tarafga yugurishini. Salibani aldab bunaqa oddiy aldab o'tib keta olmaydi. Vashshi orqada do'dirash Arsenalda. Bemalol. Ururlar biz keyin uramiz uglovoydan deb. Menimcha hozir City bittani joylab qo'yadi-yu. Menimcha Arsenal shu anaqalarni kutyapti menimcha. Hozir mana shu temp burchak to'pini kutyapti. Temp almashadi-yu baribir. alishadi. City baribir qolgan 30 minut shunaqa tempda o'tkazadi deb o'ylamayman. Shu temp almashganda Arsenal boradi hujumga keyin. Hozir qo'yib berdi mana. Uringlar, rozalaring. Mana sizlarga Arsenal imkoniyat. ko'pligini qarang. 10 kishi bo'lib himoyalanyapti Arsenal. Lekin ikkinchi taymda hech qaysi jamoa hali o'zgartirish qilmadi. Voy. Ake hujumga boruvdi, Uke bo'lib qoldi. Tanib. Yaxshi emas ekan hujumda. Rodri Ake bir ikki mavsum yaxshi o'ynab berdi. Rodri Keyin yo'q Semenoga qoldi. oshirdi. Semeno yo'q, Silva ekan. Silva Cherkiga Voy, gol. Yeah! Aytdim. City uradi dedim-ku. Kepadan xato. Kepa xato qildi. Kepa xato qildi. Qo'lidan chiqarib yubordi kaptoni. Urib yuborish kerak edi. Kepa urib yormadi-da, ushlab qolaman deb. Husanov chiqazib yubordi. chiqaryapman. Kepa xato qildi bu. Kepa xato qildi. Golli vaziyat emas edi. Urib yuborish kerak edi-da. Bo'yi yetmadi Kepani. Yo'q. Urib yormadi-da, ushlab qolaman dedi. Urib yorganda ketib qolardi. O'rayli baribir qanaqadir Kalla bilan urdi. ana omadli o'yinchi ekanda. O'zi golga qarab kelyapti-da o'zi. City bosyapti o'zi. Kepa bekorga ikkinchi darvozabon emassan-da. Qani ko'ramiz ana. Mamtan. Hozir bu yerda hech qanaqasiga Varni ko'rib chiqolmaydi. Nimadir bo'lgan bo'lsa ham bu golimiz turadi endi. Kuchli beribdi-da. Bo'yi yetmabdi Kepani.
Qarang, Ha, ko'rdingizmi? ushlamoqchi edi. O'shani aytyapman-da. Ikkita qo'l Ushlamoqchi bo'lganda, ikkita urib qo'l yuborish bilan kerak edi. qaytaradigan emas edi-da u vaziyat. Ha. Urib yuborish kerak edi, Chiqarib bo'ldi. yuborish kerak edi. Voy, ana. Va Arsenalni Voy, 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 voy. Zubimendi ham Zubimendi kal oyoq bilan o'ynash kerak. ishonib, Zubimendi. yo, Endi u kutmadi-da. ishondida Zubimendi Ha. olib qo'yadi deb. Yaxshi bo'yi uzun O'raylikni. Yo, baribir qarang, himoyachi bilan ana Ana City hujumchi muxlislari xursand, baqirishyapti, kubok olamiz deb. Guardiola ham Guardiola va nihoyat xursand. Chempionlar Ligasini yutayotgandi. Va azart bor, ana. Oo. Reklama shitlarini tepyapti Guardiola. Guardiola birinchi marta kubok yutadigan odamga o'xshab nishonladi lekin. Ronaldo Baribir o'xshaydi. azart bor-da. Aytyapman, Ronaldolashib boryapti oxirgi paytlarda. Ronaldo nima bo'lyapti? Hisoblanyaptimi? Nechta gol qoldi bechoraga? Boya internetda o'qib qoldim. Portugaliya bilan Meksika o'ynash kerak edi-ku. Ronaldo kelmas ekan, shuni hisobiga biletlarni narxi va keskin tushib ketibdi. O'yinga sotilgan biletlar narxi. Unaqa bo'lsa, Yana qanaqadir shunaqa bir insight chiqdi. Amerika urush ochgani uchun Eronga qanaqadir Ronaldo kelish xohlamadi. O'rtoqlik uchrashuvidagi anaqani savdoni tipa ko'tarmaslik uchun deb. Shunaqa degan gap ham bor. Bilmadim, lekin jarohat bilan bog'liq ko'pincha. Endi uni bunaqa har xil nima deydi? Boshqa sabablar bilan bog'lash kerak emas. endi bu chiqaradi. Endi Ronaldo hozir o'ynamayapti-ku, lekin Jarohati bor-da. klubi yaxshi o'ynayapti usiz. Birinchi o'rinda ketadi hali Endi da. Arsenal endi mayli, Varatari xatosi bu yerda. Endi javob berish kerak. O'yin ochilib ketarmikan? Endi javob Hozir berish kerak. intriga bo'ladi. Endi hozir Arsenal hujumga o'tadi. Boshqa iloji yo'q endi hujumga. Arsenal Hozir hujumga o'tadi va birinchi bo'limda ikkala jamoada ham bittadan sariq kartochka bor. Bittasi Husanovda bo'lsa, ikkinchisi kimda edi? Hozirchi Arsenal o'zgarishlar qiladi-ku. Ikkinchisini- Rayani ko'rsatayapti. ikkinchisini oldi-ku. Kepani o'zi oldimi? Ha, Kepa oldi. Men o'ylayman endi Arsenal faqat Husanovga urib beradi, qizil oldirishga deb o'ylayapman endi. Yo'q, Kimni ko'rsatdi hozir? Rayani. Rayan, Ha, Rayan. darvozabon. Zo'r ko'rsatdi. Yo'q, hozir endi Arsenal o'zgartirish qiladi-da. O'yinchilar tushgan o'yinchilar o'zgartirib tashlaydi o'yinni ko'rasiz. Hozir Gabrielni tashlash kerak Trossard o'rniga, chunki yo'qolib qoldi Trossard. Martinelli bormi? Murabbiy Calafiori tushishni boshladi. Madueke tayyorgarlik ko'rishni boshladi. Oho. murabbiyga endi Arteta sraz o'zgarish qilyapti. alam qiladi-da. O'zini baribir ishongan darvozabonni qo'ymasdan ikkinchi darvozabonga Endi ishondi. kuboklarda har doim ikkinchi darvozabon turgan-ku. Endi Raya Super. turganda baribir kuboklarda ham. Boya biz rubrika qilganda hamma Kepani tanlagan edi, noto'g'ri tanlab qo'yibmiz shekilli. Doku. Va ikkinchi golga qarab ketyapti City. Buni ko'ramiz. Ura oladimi, yo'qmi? Holland qidiryapti Doku. Dalnidan topdi. Nunes, Rodri. Cherki Oo. qo'lini ko'tarib turibdi va Kallaga Cherkiga beradi pas hozir. beradi hozir. Ana Gol! uradi deb o'ylagan O'rayli, edi. dubl. 2-0. Bo'ldi. Guardiola. Xursand. Bu o'yin tugadi. Guardiola shimini qatdan topdi. Yaxshi Trent bilan yuribdimi? yuribdimi? Trent bilan ham nafas-ku, yo'q, tugamadi. Bu o'yin hali. O'rayli ikkinchi golni ham urdi va O'rayli joyini topdi, lekin chap qanotda. dublga qarab ketdi. Hat-trickka ham qaraymiz endi. Nima Endi qilamiz comeback bu qila o'yin- olmaydi. bu o'yindan Nimaga? keyin. Yo'q. Qilishi mumkin, chunki City orqaga o'tirib olishi mumkin. Yo'q, endi comeback qila olmaydi. Hozir endi bitta qanaqa ssenariy bo'lishi mumkin? Polni vabankka boradi Arsenal. City qarshi hujumdan ishlaydi. Qarshi hujum Cityda Arteta zo'r ishlaydi hajamat. baribir. Chunki Holland yuguradi. Doku yaxshi oshirib berdi. Baribir bitta narsani sezdim, mana o'tgan safar eslaringda bo'lsa, Real bilan City o'ynaganda Wow. Pep Guardiola buzilib qoluvdi-ku. Real bilan o'ynaganda unaqa kompleksi tutib qoladi-ku. Artetani Pep Guardiola bilan o'ynaganda buzilib qoladigan odati bor ekan. Shunaqa, shunaqa. Bugun umuman himoyadagi yotib olgan taktikasi bu noto'g'ri taktikada. Savlat ko'rsatdi. Finalda agar sen nima deydi, chempion bo'lish xohlaydigan jamoa bosish kerak edi-da. Endi ikkinchi taym shunaqa boshladi. Birinchi taymda yaxshi o'ynayotdi. Baribir endi Ularni o'tirishini comeback qarang bitta. qilishi. Fanatini ko'rmadingiz-da. Ko'ramiz.
Yugurib yurishini qara, yosh bolaga o'xshab. Arteta ulgurmadi ham anavi Calafiorini tashlashga. Ikkalasini Молодец, lekin O'rayli. O'rayli himoyachi bo'lib gol uribdi. o'zi birinchi Bo'y uzun-da. anavda bor-ku, birinchi goldan keyin nimanidir sezdi o'xshaydi Arteta. Sirazi o'zgartirishga tushdi-ku. Shunga Endi jahli ham nimani sezdi? chiqdi. Yo'q, hujum qiladigan sostav tashlashni Ha. boshladi. Madueke hujumga yaxshi qo'shiladi. Mana tushib bo'pti. Hozir ko'ramiz kim o'rniga tushganini. Calafiori ham o'rtada ko'proq Calafiori Inkapiyeni o'rniga Calafiori, Havertzning Havertz o'rniga. ko'rmaganmi? Havertz'ni men ko'rmadim olib Havertz qo'shimcha. mi o'ynayotgan ekanmi? Havertz bor ekan. Chunki hujum qilmadi-da Arsenal. Boshida shu 3 ta Saka ham o'yinda, Saka ham Guardiola tilla soat ko'rinmayapti. taqib olibdi, qaranglar. Agar mana xarakteri bo'lsa Arsenal endi comeback qilsin. Lekin ishonmayman. Ishonmayman 2-0 ni berib qo'yishiga. Qolgan o'yinlarga ta'sir qiladimi? Shu o'yin nima deb o'ylaysiz? Qilishi mumkin. Arsenal o'yiniga? Yo, bitta tomondan qilishi mumkin. Mana bu Angliyadagi bosim kuchli-ku. Mana jurnalistlar agar yutqizsa Arsenal endi tinmasdan maqolalar chiqish boshlaydi. Mana Arsenal yana Artetani yutqizdi. qiynaydi. Bularda bitta anavi termin bor. Bottle deydi-ku, anavi qovun tushirishni boshladi deganga o'xshagan, o'sha qovun tushirishni boshladi deb turib endi tinmasdan Angliyada nashrlar boshlaydi o'zini ishini. City to'pni nazorat qilyapti. Kepa yana chiqdi. O'zi o'sha qanotdan City'ni o'ng qanotidan ko'p hujum bo'ldi-da. O'shaning uchun Calafiorini tashlabdi, Calafiorini. Shunaqa o'shani sezib qoldi-da Bittani birinchi Havertz. golda. Inkapiye eplolmadi u qanot. O'shaning uchun olib tashladi Inkapiyeni. O'zi City'ning ikkala qanoti ham zo'r ishlayapti-da bugun. U Sherki bosyapti Usha olmayapti. pressingda. Hozir City pressing qilyapti. Eh, Ikkita goldan keyin ham eh. City pressing Ketdi qilyapti Doku. va 3-golga qarab ketmoqchi. Et orqasidan o'yinchi bor-ku, etmaydi ham hech kim. Yo, tipirlash kerak-ku oldin. U hozir chunki pozitsiya buzilib ketdi-da, sal pozitsiyani to'g'irlashdan uzoqqa ketib qoldi. Cherki, bo'ldi. Ikkita gol Cherki уже uverенность oldi уже. ustidan kurashni boshladi. Ber debdi Cherki. Cherkiga Rodri ham qaytarib aylanib bermayapti. yuribdi. Agrotda aylanib yurgandi. Voy. Voy. Ataylab Saliba kelib urdi, hozir sarg'os. Saliba deb. Ben White. Sariq. Ben White. Ben White'ga sariq, Silva nimalarni tushuntiryapti. O'rtoq. Hozir kerak menimcha emas edi deb. Ben White'ni jahli chiqqani o'sha Cherki to'pni qabul qilganida bir marta yelkasi ko'kragi bilan olib va jonglyor qilishni boshladi va o'shandan keyin Ben White'ni jahli chiqib kelib urib ketdi Cherkini. Mana qaytaryapti. Nima sabab bo'lganini ko'rsatyapti. Заслуженно oldi. Guardiolaga ham yoqmadi bu narsa. Guardiolani ensasi qotdi. Endi o'zini shogirdi baribir Arteta unaqa qilish kerak emas edi baribir. Humble bo'lish kerak. Oq odam sariq kartochka oldi. Cherki. Ben White. City'ning zaxiralarini ko'rib chiqmaymizmi, Mr. James? Kim tushi City'ning mumkin? zaxiralarimi? City'ning zaxirasi yaxshi ekan, boya ko'rib chiqdim. Voy, hozir hujumni ko'rib olaylik. Arsenaldan hujum. Madueke bir Voy, narsa srazu qilmoqchi. 3 ta odam yopyapti-ku Maduekeni. Olib ketdi. Berishmadi. Biz hozir shu fursatdan foydalanib Manchester Arsenal City taktikasini tushunmayapman o'zi. Manchester City'ni zaxiradagi o'yinchilarini ko'rib chiqamiz. Demak, darvozabon Donnarumma, hammamiz bilamiz. Tushishi mumkin bo'lgan anaqalarni gapirganda. Tushishi mumkin emas, endi zaxirada bo'ladi. Endi xohlagan tushishi mumkin, bilmaymiz. Masalan, Stones bor. Husanovning o'rniga tushishi mumkin. Stones. Husanov sariq. Atnuri tushishi mumkin. Atnuri bor, tushishi mumkin. Kovachni men endi anchadan beri ko'rmadim uni, lekin O'yinni yaxshi ushlaydi o'rtani u ham. u anchadan beri Rodrining ko'rinmadi. o'rniga tushishi mumkin. Yoki ana Marmush Cherkining o'rniga tushirarmik. Niko Gonzales bor, u ham o'rtada o'ynaydi. O'tgan o'yinda ham tushdi, lekin Rodrining negadir o'rniga o'sha bola oxirgi tushishi mumkin, lekin tushmasa kerak. Anchadan beri o'ynamayapti. marta yaxshi o'ynamadi. Inoda tushdi Real bilan o'yinda Niko Gonzales. Olarmikin bu o'yinda, olmasmikin?
olsa ham yerda o'rniga Marmush tushadi-da. Marmush hujumni kuchaytirish uchun bizda bu yerda kimlar bor qarang. Hammasi o'rtadagi o'yinchilar. Phil Foden, keyin Reinders bor, O'sha bola ham tushishi mumkin. Reinders ham tushishi mumkin. Marmush bor va Savinho. Bular hammasi hujumda yanada kuchaytirib beradigan o'yinchilar. Endi o'ylamayman hujumni kuchaytirishga harakat qiladi. Guardiola o'yinni o'ldirish uchun tushirishi mumkin. O'sha o'rtaga At-Nuri tushishi mumkin. Himoyaga Reinders tushishi mumkin, чтобы Koptoni yaxshi ushlaydi. Arsenalda o'sha biz ko'rdik, ikkita o'zgarish bo'ldi. O'shandan Calafiori bilan Madueke tushdi. 70-daqiqasi. Martinelli bilan Jesus tushishi mumkin hujumga qo'shilish uchun. Keyin yana bitta 16 yosh bolasi bor. Darwin degan, o'tgan safar juda zo'r o'ynadi. Yana kim tushishi mumkin? Tushirsa hozir tushirish kerak-da, Arteta уже 70-20 minut vaqt qoldi, ikkita golga Bu yerda yetadi, 20 hech minut. kim yo'q. Hozir bitta urib olsa, lekin o'yin yaxshi ochilib ketardi. Arsenal sal qiyinroq ekan. Endi ikkita o'zgarish bo'ldi-ku. City pressing qilyapti. City yotdi. Zaxiraga dedim. O'sha birinchi qovun tushgan gol hamchi komandaga ta'sir qiladi-da. Umuman himoya zo'r o'ynab turgan paytda darvozabon bilan g'alati o'tkazib olishi. Ana. O'zi Kepa finalda mana shunaqa qovun tushirar ekan. Hozir standart vaziyati Arsenalda yaxshi vaziyat. Hozir agar takroriy Gol lavhani ko'rishimiz mumkin ko'rsatsa, hozir. sal o'xshatib yubordi Madueke. Yo, itarib yubordi orqasidan. Shunaqaga o'xshatib yuborganga o'xsha. Italamadi-yu, ushlamoqchi edi. O'zini o'zi yiqitib yubordi. Guardiolani yangi yaxshi kiyintirib chiqarib yuboribdi, lekin Image makerlar ishlaganga o'tgan safar Real bilan o'yinda siz pensiyaga chiqarib yuboruvdingiz kiyimini ko'rib. Chiqarib yubordim. Endi final-ku chiroyli bo'lib chiqadigandi finalga. O'tgan safar Realga baribir yutqizamiz deb borganda shuncha damashli kiyimlarda kelgan. Rice. Gol. Offside. Trafford joyida. Bu Old Trafford emas. O'yin Wembleyda bo'lyapti. Offside deydimi? Shunaqa u Calafiori Yo'q, offside emas edi. lekin tashqaridan Urushga kirdi-da. berishdi. Ketdi Silvami kim? Yo'q, Sherki. Cherki ekan. O'sha qanot ham rosa alishdi lekin o'ng qanot Cityni. Bir Cherki keladi, bir Silva bo'lib qoladi, bir Semenyo bo'lib qoladi. Chalg'itepdagi. Chap qanotda Doku bilan O'Rayli chiqishyapti. Cherki ham o'tdi yoqaga. Chalg'itib tashladi lekin. O'zi Inkapi slabый звено ekanda. Ikkita gol ham o'shani anaqa qanotidan bo'ldi. Ketdi. Beribor Dokuga. Doku tipirchilikda bor. Oxirgi payt City uchun Haaland kerak emas bo'lib Doku qoldi. молодец, ketdi chap qanotdan Doku. Ben White endi ehtiyotroq bo'ladi, chunki bitta sariq kartochkasi bor. Futbolchilar qaranglar, nimaga Gedrisini, naskigini yirtib oladi orqalarini. Chunki qon aylanishi uchun yaxshi ekan o'sha narsa. Ha. Tomiri tortishib qoladi-ku. Chunki men ham futbol o'ynaganda o'sha Gedri kiyganimda oyog'im qattiq bo'lib qolardi-da. Shunaqa. Shunga bo'lsa kerak-da. Shuni shu Gedri chiqaradigan kompaniyalar shuni oldindan bilib, spetsial shunaqa tishu qilsa bo'lmasmikin deyman. Oy! Cherki 3 kishini 3 ta futbolchini aldab Endi o'tib. standartlar pas bor-da, berdi. qanaqadir. Bilasizmi? Endi bari ruxsat beryapti-ku shunaqa yirtib chiqishga o'yinga. Ana o'zini o'sha standart deydi-mi? Ba'zi o'yinchilar masalan bu yengi sleeveless deydi-yu, yengi yo'q anaqa bilan tusha olmaydi-ku. To'g'ri, Alhamdulillah. Bo'ling. Chunki uni ham futbolda o'zini standarti bor shunaqa. Xuddi basketboldagi futbolkada tusha olmaydi deganga o'xshaganda. Lekin o'zi City o'ziga qulay hisob qilib oldi. 75-daqiqa, 15 minut qoldi. Arsenal ham bir hujumga borgisi kelayotgan o'yinchiga Hozir mana o'xshamaydi komandaga. 75-minutda agar bitta golni urib olsa, o'yin Zo'r qisqarsa, yonadi. keyin o'zi o'yin yonardi. 80-minutdan ursa bo'ladi. Ikkinchi golni lekin juda ham tez o'tkazdi-da.
Birinchi goldan ruhlangan holda urdi-da City. Arteta hamchi ulgurmay qoldi anaqa qilishga. Ana Ana. Arsenal hujumga o'tdi va u hujum ham o'xshamadi. Voy, sal qoldi. Voy, Haaland yiqib tashlashdi. Arsenal tiki-taka qilib tashladi. Tashladi-ku Cityni. Arsenal o'ziga kelyapti sekin-sekin. Arsenal o'zi aybdor. O'yinga Ketdi Silva. temp qo'shmasdan shu daqiqagacha yotdi. Doku ketdi. Bitta однокасание o'ynash kerak edi. Madueke qilgan qilig'ini ko'rdingizmi? Bernardo Silvani oyoqlarini orasidan o'tkazmoqchi edi. Silva bilib qoldi, sezib qoldi. Endi Silva-ku. Arteta O'shada- bosh qotiryapti nimani o'zgartirishda. Men formani ichida City bor bo'lsin-da ishqilib. Oxirida yechaman. Oxirida yechaman. Biz o'zi Husanovni bitta formasini olishimiz kerak. Olamiz. Husanovga yozaylik. Bugun yutsa olamiz. Bizga bitta jo'nat tabrik bizga rasmi. dema. Shuncha maqtayapmiz-u. Ha, Husanov anaqasiga she'rlar yozmaganimiz qoldi faqat. PR kompaniyasiga yozishimiz kerak. Ha? Madueke o'zini o'yinni ko'rsata olmayapti hozircha. Hali o'yinga kirisha olgani yo'q. O'zi shu paytdan foydalanib shu YouTube'da bizani agar mabodo kimdir kuzatadigan bo'lsa, o'sha kommentariyada Ana 30 ta yozinglar. odammi? Ha, o'sha 30 ta odam mayli, ularga yaxshi-ku 30 ta bo'lsa. Misol uchun eng qiziq, eng o'sha nima desa bo'ladi, eng yaxshi komment yozgan odamga Husanovni bitta futbolkasini sovg'a qilamiz, xudo xolasa. Uy, ishtonga Agar yedingizmi? City chempion bo'lib, Husanov kubok olsa, o'sha eng adekvat komment yozgan odamga o'sha Husanovni futbolkasini sovg'a qilamiz. Mayli, lekin hozir o'ylab qoldim shu gapingizdan. Husanov Arsenal muxlisi bo'lsam ham hozir tasavvur qildim-da. 15 minutcha o'yinga anaqa qoldi, vaqt qoldi. Husanov hozir Wembleyda yurib o'tadi. Bo'yniga medal taqadi, kubok ko'taradi. Mayli. U 4 xonali uy O'zbekistonda. Yo'q, shart Chevrolet emas. Tahoe bitta. Yo'q, shart emas. Shunchaki yaxshi anaqa ekan. Kartina nima deydi? Shunaqa. Конечно, zo'r. Atmosferada, atmosfera baribir. O'shaning uchun bilmadim endi. 36 million Arsenal yutishini muxlis. xohlayman. Endi real voqeadan kelib chiqadigan bo'lsak, unaqa bo'lmaydi. Arsenal tayyor emas ekan hali finalga. Endi Real deganiga u 2 minutda 2 ta gol urib ketadigan Real ham yo'q-da endi. Arsenal unaqa emas. Shuning uchun hech Arsenal qachon orzu muxlislari qilishdan ham- to'xtamang, orzular sari ilgarilang dedi. Nima u podkast haqida Motivator. motivatsiyaga Kim o'ylagan deysizda, baribir Ya, Angliya Premier Ligasigacha yetib borish, Manchester City'dek jamoaga yetib kelish. Lekin ko'p boshqa o'yinchilarga ham motivatsiya bo'ladi-da, misol uchun bizda ham. Arteta bugun Guardiolaga yutqizdi. Tan olish kerak. Yo'q, hali yutqizmadi, lekin hali 15 minut bor. Yutqizdi. 10 minut qolibdi. Endi u yoq bu yog'i 3 daqiqa qo'shib bersa Chunki kerak. Arteta bugun himoyada anaqa nima deydi? Hujumkor taktika emas edi bugun Artetani tashlagan anaqasi tarkibi. Doku molodets. To'pni ushyapti hozir City. To'pni Hozir nazorat bizga qilyapti. o'ng qanotda. Biz o'yinda ikkinchi goldan keyin Nunes. yana Mateo Nunes. Tinchlik. Voy. Arsenal Chempionlar Ligasini yutadi degan taxminlarga Ketdi. bugun javob oldik. Arsenal bu o'yini bilan Chempionlar Ligasini yuta olmaydi. Ha, yo'q. bizda yerda eng kuchli komanda menimcha o'ylaymanki Bavariya bilan PSG. Sherkini oyog'ini sindirishadi bugun. Ha, battar bo'ldi. Balki Arteta bu finalni Shunchaki nima aldayapti deydi, deysizmi? muhim deb hisoblamayotgan bo'lsa kerak. Balki aldayotgandir, chunki baribir kuchlarni sarflash kerak-ku milliy Men chempionat. o'shani boya sizlarga aytmoqchi edimda, ya'ni baribir leveli pastroq bo'lgani uchun bundan muhimroq o'yinlari bor-ku, o'zini Endi u ligasida. yerda ham Premier garantiya yo'q-ku, Ligada. yutadimi o'yinlarni, Arsenal- yo'qmi? Arsenalchi O'shaning uchun sekin yo'q, o'ynayapti-da. anaqani ochib olish kerak. Yo'q, shu yerda 6 yildan beri kubok Ha. yutmadi Arsenal.
Bu shans-da o'zi Artetaga. Endi shanslikka shans-ku, baribir Premyer Ligasi turgandan keyin naryoqda Ya, tan olish kerak, Artetani kompleksi bor baribir Gvardiolaga Bor ekan, bor ekan. dovdiradi. Xuddi Gvardiola Realga kelganda dovdirab qoladi-ku, xuddi shunaqa narsa umuman bo'ldi. taktikasi yo'q-da hozir Arsenalda. Bo'lmasam shuncha o'yindan beri qanaqa taktika bilan o'ynardi? Agar Pas, City pas, hozir pas, yana pas. bitta gol ursa, Ugl, gol. o'yin taqdiri hal bo'ladi. Sherki bir narsani eplagani yo'q, borib fint qiladi o'sha burchakka borib. Endi moralniy ta'sir qilyapti-da baribir o'yinchilarga. Yo, bu yerda yana- nervishni qildiryapti. Yana nima bo'lyapti aka, Asabiylashtiryapti. bilasizmi? Bular Uglga chiqolmayapti Arsenal. Hozir bitta Uglga chiqolsa urishi mumkin. Ishonib qolyapti Uglga. Burchak to'piga. Hozir City muxlislari kuylashyapti. Ana. Kech Martinelli qo'yapti bilan menimcha. Jesus va Kech tashlayapti lekin 10 minut qolganda tashlayapti. Ikkita Gabriel tushdi, Gabriel Jesus, Gabriel Martinelli. Trossard bilan Ben White ketdi. Trossard Ben White'da ketdi. Ben sarig'i bor White'ni edi. olganiga qaraganda uje vabank boshlandi. Himoyachi o'rniga hujumchi. Sarig'i ham bor edi. Bundan Endi City da. foydalanadi hozir. Kontratakada. Qarshi hujum. Jesus City'da o'ynagan, o'zini sobiq komandasiga qarshi. Endi bu yerda kim bog'lab beradi? Bog'lab beradigan o'yinchini ko'rmayapman-da Arsenalda o'rtada. Odegaard yoki anaqa bo'lish kerak edi. Odegaard endi yo'q umuman, bu Asab- sezon yo'q. Yo'q. Raismi? Yaqinda olgan o'yinchisi bor-ku, Eze. Eze, ha. Hozir Eze nimaga tushmadi aytganchi? Ezeni tushirmadi. balki u ham nima yo'qmi? Qachon oldi? Qishki transferda Yo'q, olmadi? o'tgan safar zo'r o'ynadi-ku. Leverkusenga vashshi zo'r gol urdi-ku. Yo, qachon oldi? Mana Qishkida o'tiribdi-ku. olmadimi? Qishkida olgan bo'lsa tushunmay aytsa Mashina kerak-da. Eze? Yozda oldi. Yozda oldimi? 10-nomer. Ezeni ko'rsatishdi, bekorga ko'rsatishmadi, chunki Eze hozir yetmayapti. Ezeni men ko'rmadim-da. Yo'q, Arsenal rostdan ham bugun Taktikskiy, tarkib jihatdan bor-ku, City'ni yuta oladigan tarkib tushmadi birinchi 11talikda. Pep Guardiola chempion bo'lish ko'proq xohlabdi. Chunki Bari bitta kubok olib Guardiola qo'ydi. hozir Arteta Guardiolani Realga qilgan xatosini takrorladi bu o'yinda. Birinchi o'yinda Guardiola Realga qarshi qanaqa sostav tushirgan bo'lsa, Arteta ham xuddi shunaqa xatoni takrorladi. Ko'ramiz, 10 minut vaqt qoldi. Nima bo'ladi? Menimcha o'sha o'zgarmasa kerak hisob, chunki City ham o'sha bemalol himoyalanyapti. Chunki Traffordga kopda umuman kelayotgani ham yo'q. Hujum yo'q-da chunki. Hujum bo'lish kerak-ku Traffordga borish uchun. Mana asabiylash. Mana Maduekani ahvoli. Men shuni ko'rdim, Arsenalda hech kim o'rtada boylab bera olmayotgani yo'q hujumlarda. Himoyadan Faqat to'g'ri hujumga ketdi boryapti-da. Doku. Ketdi. Ay. O'zini ham aldab yubordi. Ayt. O'Reilly. Bugun Kusanov. O'Reilly eng Kusanov. yaxshi o'yinchilardan bittasi bo'ladi. Kusanov. Man of the match. O'Reilly jo'g'ri ikkita gol urdi. Cherki O'zi aslida bor-ku, ana Yiqildi. Yokereshni olib tashlash kerak edi. 807 olsa kerak O'Reilly. negadir shu Arsenal hech hujumchilarga yalchimaydi-da. Havertzda ham olgan, Jesus ham olgan. Havertz hujumchi emas-da o'zi. lekin hujumchida ishlatadi-ku. Cherki yomon. Endi hujumchi qilib ishlatadi, o'zi aslida hujumchi emas u. Cherkini foyabzali oppoq ekan. Jesus-chi, Jesus. Ana tushdi-ku Jesus. Jesus sof 9lik lekin. Baribir Arsenal kelsa qanaqadir yaxshi o'ynamay qoladi-da hujumchilar. Ko'p anaqa travma oladiganda u. Rustanliroq bo'ladi u. 3 oy o'ynaydi, 6 oy dam oladigan bola. Gyökereshda ham o'yinni o'xshamasligini qarang-da. Umuman o'xshamayapti-da. Yokeresh tushmadi. O'zi aslida bor-ku, shu Yokeresh o'rniga Sheshkoni olganda o'ynab ketardi deb o'ylayman. Gyökeresh Yokeresh adashtirib qo'ydi-da, gol urib Sportingda. kim bilan kimni tanlagan edi? Kim? Gyökeresh United bilan Arsenal edi-ya, uni United tanlovi. chiqa olmadi Chempionlar Ligasiga, o'shaning uchun olmadi uni. Arsenal muxlislari, GVC o. Zo'ra. Sekin stadionni tark etishyapti Arsenal muxlislari. Ochkilaringizdan siza deydi-yu. Lekin birinchi finalni City yutib oldi.
Bu yaxshi sayn. Rice. Doku o'tiribdi. Doku Siti bugun kubok yutsa, hali ikkinchi kubokda ham anaqa bo'lib ketadi, jonlanib ketadi. Liverpulni ham yutadi. Liverpulning ahvoli yaxshi emas hozir. Anu roller coaster bo'lib yotibdi. Bitta o'yin yutadi, ikkita o'yin yutqizadi. Arne Slotni ham sekin pensiyaga o'sha ta'tilga jo'natib yuborsa Shunday kerak. yetalaveradi sekin. Endi o'sha Liverpulni yutib olsa, City bo'ldi shu u yog'iga keyin. Arne Slot ketsa anaqa keladimi Realni? Xabi Xabi Alonso Alonso shunaqa keladimi? deyishdi, Xabi juda Alonso ham keladi. katta Yaxshi ehtimol bo'lardi bilan lekin. Mosh tushsa kerak deb o'ylayapman. man ham lekin. tushadi deb o'ylayapman borku. Zo'r tushadi. Xabi Alonsoni taktikalari kuchli o'zi. Uni faqat o'yinchilar bilan kelishib olmasligi bor ekanda. Voy, ana Cherkidan olib qo'yishdi hozir. Shu gol bo'lsa hozir yomon Cherki bo'lardi. o'yin qilib o'ynagani uchun ham hakam uncha e'tibor Rodri, bermayapti. молодец, Qoida Rodri. buzilishlariga. Voy, nima Yo'q qilyapti? erishma. Husanov, yo'q. Husanov emas ekan. Biz Husanov Nunes Nunish. qidiryapmiz, lekin Nunish ham topolmayapmiz. молодец lekin. o'zi o'ng qanotda Nunes o'ynayapti-da. Nunish ham молодец. Yaxshi o'ynadi Nunish bugun. Bugun biz Husanovni uncha ko'rmayapmiz. Unga sabab Arsenal hujum qilmayapti. Hujum qilyapti, qanotlardan qilyapti. Ha, yetib bormayapti-da O'rtadan kira Husanovgacha. olmayapti. Chunki biladi Husanov borligini o'rtadan. Shuning uchun Qo'rqyapti deng-da. Arteta aytgan, kirmalaring o'tdan deb. Husanov bor-ku degan. Hmm. Bo'lmasa Instagramda Reels'da aylanasan degan rosa. Oyog'ing oralaridan, podkatlardan. Madueke. Arsenal. Jesus. Voy, Trafford. Yo'q, Nasa o'xshamadi. bo'lmadi. O'yna. Zo'r, ketdi. Yugurmaysanmi Doku? Gokirish var yo'qligini Xavfli bilmasa vaziyat kerak. bo'ldi lekin. Zo'r qaytardi Trafford. Trafford kuchliroq ekan Kepadan ko'ra. Kepadan, ha, bugungi holat kuchliroq ekan, to'g'ri. Biz bergan Ishonchliroq baho ekan. Kuchli biz emas, bergan baho to'g'ri ishonchliroq kelmadi. ekan. Endi 2-0. Voy, Saka. Penalti bo'lmasa bo'ldi. Ketdi Doku. Ber Ketdi. mana Semenyoga. Ay, Yo'q, zo'r bordi. to'xtadi sal hujum. U golga ketdi. Keyingi Semenyo. qanotga bersa ham bo'lardi. 88-daqiqa. Semenyo o'yin cho'zishga ketdi. Semenyo o'yin cho'zyapti, burchakka borib olib. Ber. Yaxshi. orqaga. Semenyo shu Dokuni sal bo'yi balandroq varianti ekan. U ham shunaqasi qimillab yuribdi. Shunaqa? Rodri, O'Rayli, Husanov ekan. Husanov ham o'ziga ishonishni Nunish ketdi. qaytarib oldi. O'zi kirdi. Tepmaydi-ya. Cherki boshladi bu ham hozir qiluvlarni. Ketdi ana. Oyoq bilan baribir zo'r ishlaydi Sherki. Молодец lekin. Show qo'yib berdi bitta. Izdivatsiya qilishga o'tdi Sherki. Voy, shu Holland gol ursa yaxshi bo'lardi. Show qilib berdi bitta. Agar shu Husanov 2-0 orqada. qoladigan bo'lsa, Cherkini oxirgi minutlarda chopishadi-da. Mana zanga deb turib. Ketdi Doku. Neymarni ham Doku ber. Hollandga. Doku butunlashga o'tdi. Uy! To'g'ri tepganda kirardi lekin. Молодец Doku. Neymarni ham nega o'yinlari o'xshamasligining sababi, chunki u juda ham ko'p fint qilardi va travma ko'p olgan. Ikkita tizzasidan juda ham qattiq travma olgan. Ozgina shtraf bo'lsa ham Neymar olmadi oyog'i anaqaga. ketib qoladi. Papa Carlo. Juda yaxshi vaziyat bo'lgan ekan. Trafford qaytarmagan ekan uni. Trafford bo'yi yetmas ekan. Qaytarardi. Ancha yo'q, yetmas ekan. Holland turibdi-yu, Holland qaytarardi lekin. U ko'rdim o'shani aytganday Neymarni o'zi ko'rib o'tirdi. Guardiola Cherkini olib tashladi. Bildi-da buni chopishini. Betayinni. Papa Carlo gaplashaman deb. Papa Carlo Ancelotti, Braziliya terma jamoasining murabbiyi, o'zini jahon chempionati emas, o'rtoqlik uchrashuviga boradigan sostavini tuzganida, undan oldingi gaplarga qaraganda Neymarni qo'shadi degan edi, lekin Neymar qo'shilmadi va
bu fanatlar orasida juda ham ko'p muhokamaga aylandi. Keyin bir xil qiziq kommentariyalar o'qidim. Bu Papa Karlo Neymarni qanaqa qilib motivatsiyaga olib kelishni biladi-da dedi. Ataylab qoldirdi-da, keyin jahon chempionatiga chaqiradi deb qo'yadi. Uni chaqirish kerak emas uni. Chunki uni o'rnida o'ynaydigan вообще ko'p anaqasi bor, variantlari bor. Ham bor, hech kim o'ynolmaydi. Richarlison chaqiradimi? Yo'q. Rosa ko'p u yerda variant. Anaqa bor-ku Neymar Endrik o'rnida. bor. Vinicius Junior, Vinicius bor. Vinicius Junior bor. Ana двойной Rafinha podkast. bor. Hujumda juda ham ko'p. Kunya bor ekan. Kunya bor. Neymarga joyi yo'q u yerda. Voy, Haalandni. Kepa yana chiqib oldi o'rtaga. Endi bilmadim, u hamma Braziliya unaqa zo'r o'ynab berayotgani yo'q. Neymar baribir motivatsiya berardi-da, Neymar. Bu yilgi jahon Yeah. chempionatida Angliya terma jamoasi ham kuchli ekanlik. Angliya terma jamoasi har chempionatda kuchli bo'ladi, shu faqat Qog'ozda har doim favorit. kalla qo'yib qo'yadi. Lekin Angliyadan ko'p narsa kutmayapman. Ikkita eng monster sostav deb o'ylayman Fransiya bilan Ispaniya. O'zbekiston ham monster sostavi bor. O'zbekiston o'shanada boshidagi, Yo'q. ulardan ham oldin. Gruppaga yetadigan monster sostavi bor. Arsenal hujumi. Bitta Husanov, yo'q. Azamat aka bugun rosa Husanovni ko'rgisi Men kelyapti. xursandman unga kubok yutayotganiga. Menimcha aytyapman-ku, yaqin orada bunaqa boshqa takrorlanmaydi bizada. Bu unga o'xshatdim men. O'zbekiston bir Osiyo kubogini yutuvdi-ku, 94-yilda. O'shandan beri hali kubok yutmagan edik. Shunaqa bo'ladi-da bu ham. Mana men shu formasini ko'rdim-da, qora formasini ko'rdingizmi? O'shandan olish kerak. City'niki qora formasi chiroyli ekan. Juda ham. Ana, Oo, Husanov mana, qaytardim. Husanov desangiz bo'ladi endi. Конечно. Yaxshi. Husanovdan takl. Torment qo'shib berildi. O'sha tormentdan 3 daqiqasi o'tib bo'lyapti o'sha. Bo'ldi, o'yin. Gabrielni rosa tortdi. Hozir Phil Foden Bo'ldi, o'sha endi bitta ursa ham foyda yo'q. Bitta o'tkazib bersa mayli, xafa bo'lmasdim. qo'lini turib bersin. Endi Guardiola bugun bemalol uxlasa Guardiola bo'ladi. Artetaga hamma anaqalarni o'rgatmagan ekanda, darslarini. Eng kerakli darslarini o'rgatmagan ekanda. Voy, o'tib ketdi-ya. Vo, Rodri. Rodri baribir Rodri. Haalandga ber, kutyapti bechara, yuguraman deb. Yo, pitirlash kerak oldin. Lekin City ko'p o'zgarish qilmadi, lekin kallasi ishladi lekin City'ning. Ishladi, axir Endi ikkitani qiladi urib oldi. o'zgartirish. Qilmasa ham kerak, o'sha bir Yo'q. minut. Cherkini almashtirdi-yu. 1 minut qoldi-ku. Cherkini ham sezishdi u, chopib yubormasin deb. Bo'ldi, tugatavering endi. Yo'q, hali yana ozgina qolibdi. 45 sekund qolib ketibdi. Oho, ana o'sha yozishyapti kubokka. City'ni Sal shoshib qo'ymadi-yu, sal g'alati bo'ldi. Chunki hali o'yinga 45 soniya qoldi. Marker bilan yozishni boshladi. Hali o'ymadi-ku. Marker bilan qanday qilib o'yishni izini qoldiryapti. Zo'r ekan mana shu JVC. Mana shu retro formasi qara, Arsenalga chiroyli ekan shu formasi. Mana hamma o'shani kiyibdi, ko'p kiyib olibdi. Anaqaga o'xshirkan, Capitals formasiga o'xshirkan. Yo, bir shunaqa haftalik bo'ldi, retro anaqalari kiyish. Hali o'yin tugamadi o'xshaydi Haaland uchun. Bo'ldi. 1, 2, 3 va tormentdan tuga. Biz Manchester City muxlislarini tabriklaymiz hamma Husanov muxlislarini tabriklaymiz. Husanov birinchi o'zbek o'yinchisi Angliyada kubok yutgan. Tabriklaymiz Husanovning muxlislarini. Endi taqdirlash marosimini ham ko'rib qo'yamiz. Ana yotibdi yerda. Xursand, Osiyolik. Kim yotibdi? Husanov. Kim quchoqlab oldi uni? Husanovni yiqitib quchoqlayapti hamma. Nunesh quchoqlab oldi. Hozir nega unaqa bo'lganini bilmadik-ku. Endi menimcha xursandligidan-da. Husanovni o'zi emotsiyaga berildi va endi Husanov yaxshi ko'radi o'zi o'sha City'ning o'yinchilari. O'shani aytyapman-da, baribir endi shuncha o'yinchi turganda Husanovni kelib quchoqlab buni qilish baribir. Endi orqada ko'lik kelasiz. Taqdirlash marosimini ham ko'rib qo'yaylik. Taqdirlash marosim. Keep watching qilamiz. Anaqasi shumi pulti? Yo'q, hozir unda o'yinni rekap qilib olaylik-da. Tezgina. Qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi? Keyin taqdirlash marosimini alohida ko'p narsa bo'lgani yo'q-ku. Endi nimalarni aytamiz? Masalan, qani bizni
Shu Rice, asosiy voqealar ikkinchi taymda ro'y berdi. Shu Manchester City'ni 2 golidan keyin O'Reilly kallada 2 gol urdi. Shundan keyin Arsenal tushkunlikka tushdi va hech narsa taklif qila olmadi. Даже Artetani o'yinni o'zgartirish uchun qilgan zaxiradan tushirgan o'yinchilar ham ko'rinmadi. o'zgarishlar. Kech edi уже. Kech edi, to'g'ri. 10 minut qolganda tushirdi. Endi kech deysiz-u, birinchi goldan keyin tushirayotgan edi-da. Tushirayotgan paytda ikkinchi gol bo'lib qoldi. Da, Kutmay qoldi. kutmay qoldi. Endi o'sha bitta plonkani yana qaytaraman. Artetani baribir Guardiolaga nisbatan kompleksi bu finalda ishga tushib ketdi. Yurib turgan Arsenal hammani mana Chempionlar Ligasida qanaqa zo'r o'yinlar o'tkazdi Arsenal. Lekin bugun sostavga kelganda qanaqadir himoyaviy ikkinchi raqam bo'lib o'ynashga rozi bo'lib tushdi. City bundan foydalandi, jazoladi. Tabriklaymiz. Zaslujinni o'yindan kelib chiqadigan bo'lsak, bugun yutishni ko'proq Manchester City xohladi va chiroyli o'yin ko'rsatdi. Tabriklaymiz yana Endi bir bor. 90 daqiqa ko'radigan o'yin bo'lmadi-ku, ya'ni umumiy olib qaraganda ko'p narsa shu 10-15 daqiqa ichida bo'lib ketdi, ikkinchi bo'lim boshlanganida. O'zi birinchi taym hamma ehtiyotkor o'ynadi, City ham. Keyin bildi-ku Manchester City Arsenal ikkinchi raqam bo'lib o'ynaganidan foydalanib oldinga o'tdi. Bizda hozir zo'r kadr bo'lyapti. Manchester City futbolchilari nishonlayapti g'alabani va Semenyon qo'lida 360 kamera yuribdi. Endi uni kutamiz, ko'ramiz social medialarda. Koskodan olganmikin kamerasini? Koskod sotib shunaqa kamera. Zo'r video chiqadi. Qidirib qolamiz va ko'ramiz. Mana hozir Haalandning o'zida ham bir alohida. Bu bular 360 kamerani bilmadim-ku, lekin Haalandning qo'lidagi televideniya tarafdan berilibdi. Menimcha o'sha hammaga berildi. Lekin kachествоsi yaxshi emas ekan. Endi nima deb o'ylaysizlar? Mana shu mag'lubiyat Arsenalga ruhiy ta'sir o'tkazadimi? Keyingi o'yinlarda Arsenal yana nima deydi, qovun tushirishni boshlaydimi? Nima deb o'ylaysizlar? O'ylashimcha qovun tushirmasa kerak, chunki hozir endi balki tushirishi mumkin, chunki hozir milliy jamoalarga ketadi ko'p o'yinchilar. Endi o'tdan qanaqa qaytadi bilmaymiz. Kimlardir jarohat bo'lishi mumkin, kimlardir bo'lmasligi mumkin, lekin ta'sir qilishi mumkin. Angliya chempionatiga ta'sir qilmasligi mumkin-u, lekin agarda FA Cupda yana City bilan Manchester City bilan Arsenal uchrashadigan bo'lib qolsa, Arsenalda revansh olish imkoniyati bo'ladi, lekin City uje boshqa nastreniyaga tushadi, chunki bitta kubok yutib bo'ldi, bularga qarshi bemalol o'ynaydi. Husanovni ko'rsatishdi katta ekranda. Xursand nimadir dedi. Ko'rinib turibdi, Husanov ancha ingliz tilini o'rganib, o'zini jamoadoshlari bilan muloqotni bemalol qiynalmasdan gaplashib yuribdi. Xursandmiz Husanov uchun. Arsenal muxlisi bo'lsak ham, lekin Husanovga nima deydi, yashirincha balet qildik. Boshida Husanov kelganda birinchi o'yinda Chelsea bilan bo'lgan uchrashuvda sal qovun tushgan paytda hamma boshqacha fikrda bo'lib qolgan edi, lekin yaxshi. Endi hozir zo'r o'yiniga keldi, o'zini uni eslamas ekan bo'ladi o'sha. Hozir endi o'z joyiga tushdi. O'sha til haqida ham rosa gapirildi. Uncha tilni yaxshi bilmaydi deb va biz uni eshitdikki, til bilan juda ham yaxshi shug'ullanyapti, ingliz tilini o'rganyapti. Endi o'zini baribir xarakteri bor ekan, sal uyalchanroq deb aytdi. Pep Guardiola ham ko'p ta'kidlab o'tdi. Angliyada endi Arsenalni rosa olib kelishadi bugungi o'yindan keyin. Arsenal tayyor emas ekan. Arsenal boshlandi. Ayniqsa Tottenham muxlislari xursand bugun Arsenal yutqizdi. Endi men sizga boyadan beri aytdim, endi sizlar uncha ahamiyat bermayapsizlar. Bu shunaqa qilingan taktika deb o'ylayman, baribir. Chunki baribir chempionatda kuchliroqda. City bilan yana qarshi keladimi chempionatda? Hozir o'zini taktikani berib qo'ymasligi uchun ham shunaqa qildimi deb o'ylayman-da. Darvozabonga ham bog'liq o'ydi. Keyingi turda Premier Ligada Manchester City bilan Arsenal o'ynaydi. Mehmonda o'ynaydi Arsenal. O'shani aytyapman-da, qanaqadir. Lekin o'ylamayman o'sha ochkoni yutqizsa ham Premier Liga qo'ldan ketadi deb turib, endi bu yog'iga 7 ta o'yini qoldi Arsenalda. Menimcha Arsenal yutib ketadi.
O'shani aytyapman-da, baribir o'zini taktikasini ko'rsatib qo'ymay degan qanaqadir fikri bo'ldimi? Shunaqa Endi o'ylayman. taktikasini biladi-ku, shuncha o'yinni ko'radi, bir-birini Yo'q, kuzatadi. Arsenal bu paytgacha Es- qarang, qanaqa o'ynab kelayotgandi. Eslaringda bo'lsa Shunaqa to'rtta dahshat front haqida o'ynayotgandi. gaplashganimizda Arsenal Premyer Ligani yutsa, Chempionlar Ligasini yutsa, o'zi juda ham yaxshi natija degandik. Bu kuboklarni yutqizish Arsenalga shunchaki nima deydi, mentalniy anaqa boost bo'lardi-da, boshqa narsa emas. Lekin prinsipial raqib baribir yutqizib qo'ydi. Arsenal o'zini shu 7-finalini yutqizdi Carabao Cup'dagi. 9 marta finalga chiqqan bo'lsa, Omadsiz. 7-marta ham yutqizdi. City bo'lsa 10 marta finalga chiqqan bo'lsa, 9-finalini yutdi. Liverpoolga yetib olishiga yana bitta chempionlik qoldi bu kubok bo'yicha. Arsenal Bugun Arteta baribir tarkibni tanlashda xato qildi. men baribir o'shani o'ylayapman, uncha ahamiyatga ega emas edi Arsenal Ahamiyatga uchun. ega bo'lmasa, mana qara. Varatar Kepani tashlading, to'g'rimi? Yana qolgan o'yinchilarni ham qo'yib yubor. Mana bu 16 yosh bolani o'ynat, finalda o'ynasin, orzusini anaqa nima deydi, amalga oshirsin. Nima qilib ushlab o'tiribdi-da uni masalanda? Yoki Shunaqa. bo'lmasa mana u Eze. Asosan Yo'q, zaxirada yo'q ekan. Umuman menimcha qo'shilmagan. bo'lishi mumkin. Zaxirada Balkim ham yo'q Eze'da ekan. adashgan Endi bo'lsa. o'ylashimcha shu paytgacha shu o'yinchilar bilan keldim. Endi ularning ko'nglini og'ritmasligi sababli balki o'zini tashlagan. Yo'q, ko'nglini og'ritib, nimani ko'nglini og'ritadi? Endi mayli, har xil fikrlar bo'lishi mumkin. Baribir Arsenal Arsenal- ko'p narsa yutqizmadi. Arsenal jamoasi o'zini kumush medalini qabul qilish uchun ko'tarildi. Enfieldda boshqa stadionlardan farqi ularda Anfield emas bu. Wembley. Wembley, Wembley. adashtirdim, uzrli. Bemalol kommentlarga yozishlaring mumkin. Wembley. O'xshab ketadi Kim nomi. qo'yardi mana bu ishlamoldi deb. Yo'q, Wembley. Wembley. Wembleyning egasi yo'q bu anaqada, neytral stadionda. Neytral stadion finalda O'z o'tkaziladi. konsertlar ham ko'p bo'ladi bu yerda. Kimlardir unaga qo'shilib olgan ekanda borku, o'sha aytdingiz-ku, menimcha tailandliklar o'xshaydi orada. Qo'l berish Sponsorlar. ketyapti-yu, sponsorlar. Ha. Bolalari, xotinlari turibdi-da. Hozir ko'ramizda. Achinarli holat, stadion bo'shab qolgan. Arsenal Chunki muxlislari ketib yuborgan. Arsenal buni bo'ldi-da, nima edi? Qabul qildi. Ko'proq Arsenal uyi bo'ldi. ko'proq kutdi-da endi baribir kubok Arsenal muxlislari. Chunki Manchester City o'sha odatiy hol bo'lib qoldi-ku, yutib yurishi. Shunaqa. Arsenal baribir, Arsenal demoqchi bo'libman. Arteta baribir sal nervda yuribdi, bilinib turibdi. Hozir kimdir sal ortiqcha gapirsa urib yuboradi ham. Hozir Artetani tortarmikan? Lekin o'yindan oldingi matbuot anjumanida Guardiola bilan uchrashdingizmi yoki gaplashdingizmi degan savol berishuvdi. Yo'q, hali gaplashmadim. Lekin ertaga shunaqa возможность bo'ladi. O'shanda gaplashishim mumkin deb aytgan. Qani ko'raylik holigacha, lekin hali gaplashmadi. Bir-biriga qo'l ham bermadi. Qilib ko'r, adashmasam. O'rayli kimnidir qidiryapti. Fanatlar orasidan va qo'lini ko'tarib salom yo'lladi. Yoshi O'rayli ham hali. Kepa yonadi Ha, ertaga. yosh. 19-20 yoshga hali. Shunaqa bo'lsa kerak. Daily Mirror'da chiqadi u ham Kepan rasmi qo'lidan kopta chiqib ketayotgani. Mana hozir Manchester City o'yinchilari kimdandir medal olgan gap Kepa olish uchun- chiqyapti. gap olish uchun kutyapti jurnalistlar, lekin hech kim ushlamayapti. Yo'q, hali vaqt bo'ladi. Bugun O'rayli eng yaxshi o'yinchi bo'ldi. Silvani orqasida kim? Nunishmi? Nunish. Katta ehtimol Silvani ham oxirgi yili o'sha Cityda ketsa kerak. Hozir Nima deb o'ylaysizlar? Saudiyaga ketadimi Silva? yo Saudiyaga bormasa kerak, Italiyaga ketsa kerak. Italiyaga deysizmi? Saudiyaga ham boraveradi. De Bruyne oldiga Yaxshi boradi. to'layapti-yu. Napoligami? Bo'lishi mumkin. Anaqa Italiya deganiga Modric o'zini oltin anaqasini Ballon d'Or'ini
Berki Milan muzeyiga tabriklabdi. Qanday? ana Guardiola xursand yugurib Ham chiqib Realda ketyapti. turadi, ham Yo'q, Milanni anaqasiga muzeyiga topshiribdi. Kusanov, qani eng Kusanov? va bizda hozir finalni g'oliblari Manchester Cityni taqdirlash marosimi bo'lyapti. Bularga Kubokni qabul qilish uchun tepaga ko'tarildi birinchi tribunaga. hozir medal taqadi menimcha. Keyin kubokda pastda Yo'q, kubokni ham taqdirlashadi. tepada oladi. O'sha yerda Wembleyda boshlaydi? kubokni ham o'rtada oladi. ha, hozir Boya zo'r. shuni anaqa qilmoqchi edim. Da. Enfieldga bordim-ku, shu bilan fikr bo'linib ketdi. Wembleyda kubok tribunada qabul qilib, o'sha yerda ko'taradi. bular VIP xonalar, lojalardan o'tishyapti. VIP xonalari oldidan o'tyapti. O'yinda taqdirlash marosimini ko'rsalaring, pardalar yopiq Oynani turibdi. ichidan Orqada Bunyodkor odamlar stadioni. yuribdi. Bunyodkorga bormaganman lekin. Men borganman. Chunki zo'r. men o'sha bir Aurasi zo'r. xil stadionlar ko'rganman. O'sha VIP'si bo'ladi-yu, gostinitsasi, restorani bo'ladi stadionda o'zida. Bu Wembley stadionida menda bir yaxshi xotiralar qolib ketgan. Bir kuni o'sha Angliyada kech payt ishdan qaytayotganimda avtobusda kelardim. Kechqurun soat 2 midi, 1 midi shunaqa paytli edi. Avtobusda uxlab qolganman. Avtobus oxiriga borganimda haydovchi meni turg'izgan. Tur, keldik degan. Bundan o'tsam Wembley stadioni tagida turibman. Dedim, Xafa bo'lishni ham bilmaysiz, xursand bo'lishni ham bilmaysiz. bo'lishim bilan xursand bo'lishim. Wembleyni aylanib chiqdim atrofini. Keyin orqaga ketadigan avtobusga chiqib uyimga yetib oldim keyin. Shu bo'g'onida ko'rib olganman bu stadionni. O'xshash holat. Washington DC'da birinchi marta telefonimiz zaryadi o'chib adashib qolganimda anaqa senat zdaniyasiga borib qolganman, Capitolga. Capitol Hillga. Xafa bo'lishni ham bilmayman, xursand bo'lishni ham bilmayman. Bundoq qarasam zdaniya endi haybatli, chiroyli. Mana. Lekin telefon zaryadi yo'q. Shunaqa holat bo'lgan. Tuxel ham shular orasida ekan. Tuxelmi? Ha. Молодец. Tuxel ham yo'q joydan baribir unaqa chiqib qoldi tepaga. Tuxel haqida bitta qiziq voqea. Tuxel Bavariyada omadsiz anaqa bo'ldi-ku, o'tkazdi. Keyin haydaldi-ku. O'shandan keyin yo'q bo'lib qoldi. Bilasan? O'sha payt u Tibetga ketgan ekan. Monaxlari bo'ladi-yu, monklari bo'ladi. Tibetga borib, ozgina o'zi Meditatsiya qilganmi? meditatsiya qilibdi-da. Kubokka berishyapti. Keyin qaytib keldi o'sha yerdan. Kubokka Silva qabul oldi. Ana. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz-a. Abduqodir Husanov ko'rsatinglar bizga. Husanovga beringlar, Husanovga kubokka. Hozir beradi, qo'lma-qo'l qiladi endi. Qani o'zi chiqdimi? Veteranlardan o'tsin oldin kubok. Hozir Rodri ko'taradi, Haaland ko'taradi. Qopqog'i tushib ketmasa bo'ldi edi. Qopqog'ini olib qo'yishibdi. Juda ham arzon kubok ekan. Yo'q, qopqog'i yo'q buni o'zi, aka. Kichkina kubok ekan, rosa ham kichkina ekan. Bir xursand bo'lishni ham bilmaydi. Ana Husanov, voy, Husanov ko'zi yonyapti. Ko'z yonyapti, men ham ko'taramanmi deb. Husanov. Ana. qoldi. Bunyodkorda yutmagan kuboklarni. Husanov Haaland yonida turibdi. Ana. Ber. Husanovga. Husanov ishlayapti. Va ber, молодец, ana berib yubordi. Xursandmiz. O'zbek o'g'loni Angliyada kubok yutdi. Bu ham bitta tarix. Hurmatli muxlislar, agar ruxsat bersangiz Sherki yomon publikaga o'ynar ekan, lekin shu bola yoqmadi, to'g'risi. Men personalniy heytim shu Sherkiga. Doku mana unaqa qilmadi-da, ko'targanda. Guardiola hayron. Keyingi kubokim Guardiola bo'ldi, o'sha unutdi yutganini va keyingi taktika haqida o'ylashni boshladi. Kovacic ko'tarmadi. Juda kamtar bola Kovacic. Nima deysizlar, shu yuqori notada yakunlaymizmi? Cityni yana bir bor tabriklaymiz. Tabriklaymiz, hammaga rahmat. Bizni kuzatuvchilarimizga rahmat deb qolamiz. Muxlislari, bugun tarix yozildi. Yozinglar Hisob ochildi. Tabriklaylar. O'zbek futbolistlari Angliyada kubok yutishni hisob ochildi. Endi qolgan legionerlarimizga ham Turkiyada yurgan, Eronda va boshqa joylarda yurgan legionerlarimiz kuboklarni yutishni tilab qolamiz. Hammaga rahmat. Hamma bizni kuzatib borgan muxlislarga rahmat. Bizga kommentariya qoldiringlar, Husanovni tabriklab qo'yinglar va qanaqadir fikrlaring bo'lsalar
qoldiringlar. bo'lishinglar. Qanaqa yaxshi O'sha aytgan gapimiz, Husanov chempion bo'ldi, yutdi. Eng advokat kommentariy yozgan, eng qiziq kommentariy yozgan muxlisimizga Husanovni Manchester City futbolkasini sovg'a qilamiz, xudo xolasa. Ha, kommentariy qoldiringlar. Husanovni tabriklaymiz deysizlarmi yoki Manchester City muxlislari, biz sizlarni tabriklaymiz va shu notada biz yakunlaymiz. Hammaga Sog' rahmat. salomat bo'linglar. Rahmat. Trivela Live sizlar bilan har doim.